yurtimizda zamin fondi hamda birlashgan millatlar tashkilotining atrof muhit bo'yicha dasturi UNEP ko'magida gidrometeorologiya xizmati markazi tomonidan atmosfera havosi ifloslanishining monitoringini avtomatlashtirish loyihasi 3 bosqichda amalga oshirilmoqda ayni kunlarda ikkinchi bosqich doirasida termiz shahrida avtomatik havo monitoringi stansiyasini o'rnatish ishlari olib borilmoqda mavzu tafsilotlari muxbirimizning hozirgi lavhasida inson salomatligiga zararli ta'sir ko'rsatishi sababli atmosfera havosining ifloslanishi har doim kishilik jamiyatiga tashvish uyg'otib kelgan shu sabab ham atmosfera havosining ifloslanishi monitoringi atmosfera havosi ifloslanishining holatini baholash hamda kelajakdagi holatini prognozlash maqsadida ma'lumot beruvchi kuzatuvlar tizimiga zamin yaratadi o'zbekiston gidrometeorologiya xizmati atmosfera havosi ifloslanishi monitoringini o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining o'zbekiston respublikasida atrof tabiiy muhitini davlat monitoringi tizimini takomillashtirish to'g'risidagi qarorga muvofiq yigirma beshta shahardagi oltmish uchta statsionar kuzatuv punktida amalga oshirishi ko'zda tutilgan loyihaning ikkinchi bosqichi doirasida vohamiz markazi termiz shahrida ham avtomatik havo monitoringi stansiyalarini o'rnatish va havo monitoringi uchun xalqaro standartlarni joriy etish ishlari olib borilmoqda ayni jarayondagi ishlar turkiyalik mutaxassislar tomonidan olib borilmoqda Burada görmüş faoliyati yo'lga qo'yilayotgan bu kabi stansiyalar to'liq ishga tushishi natijasida havo sifati monitoringi xalqaro standartlarga muvofiq har soatda aniqlab turiladi kishilar o'zi istiqomat qiladigan joyning havosini ifloslanganlik darajasini va uning sabablarini aniq bilish imkoniyatiga ega bo'ladi E, bu ölçüm bu da yip, e, Transport vositalaridan chiqayotgan zararli isgazlar sanoat chiqindilari va ekologiyaning buzilishi yildan yilga havoning ifloslanishiga olib kelyapti oqibatda ayrim kasalliklar yildan yilga ortib bormoqda bu kabi muammolarning bartaraf etish uchun avvalo bu kabi havoning sifat monitoringini o'tkazish zarur bo'ladi bu texnologiyalar shunga xizmat qiladiсю <laughs> руководство atmosfera havosi tabiiy resurslarning tarkibiy qismi sifatida umummilliy boylik hisoblanadi va davlat tomonidan muhofaza qilinadi amalga oshirilayotgan mazkur ezgu tashabbuslarning asosini ham ayni maqsadlarning yorqin ifodasi sifatida baholash mumkin